Ushbu hujjatli film jurnalistik surishtiruv asosida tayyorlangan. Yil, Angren shahri. Bir guruh bolalar o'z ota-onalariga yaqin kunlarda qiyomat qoyim bo'lishini aytishdi. Ohangaron, yaqinlari va farzandlaridan ham voz kechib o'z e'tiqodini almashtirgan ayol keyinchalik aldanganini tushunib yetdi. Toshkent, shifoxonalardan biriga og'ir holda tushgan bemor donorlik xizmatidan bosh tortib, hayotdan ko'z yumdi. Inson aqlini shoshirib qo'yadigan bunday voqealar bugun nafaqat yurtimizda balki 230 dan ortiq mamlakatlarda sodir bo'lmoqda. Xo'sh, bu voqealarning bir-biriga qanday bog'liqlik tomoni bor? Их можно узнать за километр. Беген одам, қолыда кітапшалары бар. Люди, которым не повезло в жизни. У них лица какие-то вот такие вот туповатые. А люди обманутые. Мамчонга хичкин. Уларга тас ўтетганлар кимдир? Аферист. Қалбаки улар эмас. Адамдар зомби. Чала, мулла, дин бузар. Бузар. Иегова шохидлари. Манкуртга айлантириш санъати. Чарльз Тейс Рассел. 1852 yil 16-fevralda Amerikaning Pensilvaniya shtatida ruhoniylar oilasida tug'ilgan. Ota-onasining xohishiga ko'ra yoshligidanoq diniy ta'lim oladi. Biroq 18 yoshida cherkovning ta'limotiga shubha ko'zi bilan qarab, Injilni o'rganish niyatida to'garak tashkil etadi. Vaqt o'tishi bilan u o'zining yangi tariqatiga asos soladi va uning diniy g'oyasi dunyo bo'ylab ommalasha boshlaydi. Rasselning vafotidan so'ng uning izdoshlari ikki guruhga bo'linib ketadi va 1932-yildan boshlab ta'limotning bir guruhi o'zlarini Yegova shohidlari deb nomlaydilar. Hozirgi kunda Yegova shohidlarining bosh qarorgohi Amerika Qo'shma Shtatlarining Nyu-York shahridagi Brooklyn mavzesida joylashgan bo'lib, ular dunyo bo'ylab o'z qarashlarini yoyishmoqda. Ma'lumotlarga qaraganda, Yegova shohidlari dunyoning 236 ta mamlakatda o'z faoliyatini olib borishmoqda. Shulardan 30 ga yaqin davlatlarda ularning harakati qonunan taqiqlangan. Yurtimizda esa vijdon erkinligi konstitutsiyamizda kafolatlangan. Bugungi kunda 2200 dan oshiq din tashkilotlari faoliyat yuritayotgan bo'lsa, ushbu din tashkilotlar 16 ta konfessiyaga bo'lingan. Shuningdek, 175 ta non-islomiy din tashkilotlari faoliyat yuritib kelmoqda. Hozirgi kunda ushbu din tashkilotlaridan kelib tushayotgan har xil murojaatlar mavjud bo'lib, Adliya vazirligi tomonidan ushbu murojaatlarga qonunga muvofiq tegishli huquqiy yordamlar kerak bo'lsa, amaliy yordamlar ko'rsatib kelinmoqda. Vijdon erkinligi huquqi konstitutsiya va qonunlar bilan kafolatlangandir. Jumladan, vijdon erkinligi va diniy tashkilotlar to'g'risidagi qonunning 3-chi moddasiga ko'ra, vijdon erkinligi huquqi bu fuqarolarni biron bir dinga e'tiqod qilishi yoki hech qanday dinga e'tiqod qilmaslik huquqidir. Hozirgi paytda davlatimiz tomonidan din tashkilotlariga ularni faoliyat olib borishiga erkinlik yaratilgan bo'lsa-da, biroq ayrim diniy tashkilotlarning faoliyatida noqonuniy harakatlar, noqonuniy faoliyat ko'rsatayotganligi holatlari ham uchrab turibdi. Jumladan, Adliya vazirligi tomonidan rasman ro'yxatdan o'tgan, hozirgi paytda Toshkent viloyatining Chirchiq shahrida faoliyat ko'rsatayotgan Yegova shohidlari diniy tashkiloti fuqarolardan kelayotgan, shuningdek davlat hokimiyati idoralari tomonidan bo'layotgan murojaatlarga asosan hududlarda noqonuniy faoliyat ko'rsatayotganligi, ayrim xonadonlarda uchrashuvlar, noqonuniy bir yig'ilishlar o'tkazayotganlik holatlari ham uchrab turibdi. Bu albatta O'zbekiston Respublikasi qonunlariga ziddir. Bugun O'zbekistonda mazkur tashkilotning 100 ga yaqin a'zosi bor, ammo mamlakatimiz bo'ylab ularning 2.5 mingga yaqin xayrixohlari mavjud. Biz mana shu ma'lumotga aniqlik kiritish maqsadida 1998-yili davlat ro'yxatidan o'tgan Chirchiq shahridagi Yegova shohidlari diniy tashkilotiga yo'l oldik. Ammo bizning tashrifimiz ularni xursand etmadi. Qonuniy ro'yxatdan o'tgan va faoliyat kafolatlangan diniy tashkilotning bu qadar sarosimaga tushishi esa bizni yanada qiziqtira boshladi. Я, исходя из этого, составлю вам список вопросов, пришлю их по почте, если это возможно. Такой, ну, по электронной почте. Я скину вам, и все, и мы с вами потом об этом согласуем. Нам только нужно будет время, чтобы мы могли эти вопросы обсудить. Ну, вам какой срок примерно нужен? Вы знаете, коллеги, с которыми мы консультируемся, они в Казахстане. Угу. И мы, так сказать, вот эти вопросы будем с ними обсуждать. Просто поэтому мы не можем, так сказать, конкретно сказать вот, время обсудить.
Biz savollar ro'yxatini internet orqali jo'natishga kelishgan bo'lsak-da, ammo ularning aytishicha negadir 3-chi marotaba ham yuborilgan savollar elektron pochta manziliga yetib bormabdi. Shundan so'ng telefon orqali suhbatlashishga qaror qildik. Добрый день, это вас опять телевидение беспокоит. Вы получили письмо? Пока вот я сейчас специально смотрел, утром смотрел, сейчас смотрел, от вас никаких известий нет. Хорошо, можно тогда я вам просто продиктую эти вопросы? Но вы понимаете, как сказать, я сейчас не буду эти вопросы, ну, как это лучше сказать, рассматривать сам. Мне их нужно тоже перепарить. Ну, вы их сейчас запишите и отправите, раз к вам не доходят наши письма. Давайте, диктуйте. Первый. Сколько членов состоит в данной религиозной организации? Ну, а понимаете, как сказать, вот вопрос данной по республике. Мы не имеем права их давать, потому что они вне закона. Ну, у вас же должна быть какая-то определенная цифра зарегистрированных прихожан. Это очень, как сказать, знаете, вопрос не одной минуты. Следующий вопрос. В чем состоят основные отличия учения свидетелей Иеговы от других традиционных христианских вероучений? Ну, этот вопрос, скорее всего, останется без ответа. А почему? Потому что он такого, знаете, провокационного, так сказать, характера. Bir qarashda Iyova shohidlarining faoliyati qonuniy bo'lgani uchun xotirjam bo'lishimiz mumkin. Aslida esa bu loqaydligimiz jamiyatimizning ertangi kuniga jiddiy xavf solishiga sabab bo'ladi. Bunga bir qancha asoslarimiz bor. Vijdon erkinligi deya bong urayotgan Iyova shohidlari hamisha o'z saflarini kengaytirishga harakat qilishadi. Kutilmaganda qarshingizdan beozor, xudojo'y, mehribon va saxiy odam paydo bo'ladi-da, kundalik hayotimizdagi voqealarning kamchiliklari haqida so'z ochib, ko'nglingizga qo'l soladi. Keyin esa qo'lingizga turli adabiyot, jurnal yoxud varaqalarni tutqazib, o'zining ajabtovur g'oyalari va imkoniyatlarini qabul qilishingizni taklif etadi. Inson psixologiyasini yaxshi o'zlashtirgan shohidlar asosan aholining ijtimoiy zaif qatlamini o'z domiga tortishda maqsad qilganlar. Bilasizmi, haqiqatan yuqorida aytilgandek, odamni o'ziga ergashtirish san'ati mavjud. San'at texnika darajasida, ya'ni shu narsani ketma-ketligini qo'llay olish darajasida ishlab chiqilgan hozirgi paytda. Buni birinchi navbatda insonga bog'lana olish san'ati deyiladi. Bog'lanish bu odamning eng oddiy ehtiyojlariga, boringki uni hozirgi shu paytdagi fiziologik holati, kasalligi, sog'ligi, charchaganligiga bog'lana olish. Odamni temperamentini sifatlariga bog'lana olish va nihoyat odamning eng asosiy qadriyatlariga bog'lana olish o'sha haqida xuddi unga juda ham qiziqarli bo'lgandek gapira olish san'ati bor. Eng avvalo xuddi shu ishni bajaradi mana bu odamlar. Sizga ketma-ket savol berishsa, 3 marta, 4 marta siz savolga ha deb javob berishga majbur bo'lsangiz, sizda ha dan boshqa javob bo'lmasa, odam 4-chi savolga o'zi qana qilib ha deb javob berganini bilmay qoladi. Keling kichik bir psixologik test o'tkazib ko'ramiz. Hozir ekraningizda paydo bo'ladigan savollarga xayolingizga kelgan birinchi javobni ayting. Xulosani esa olingan javoblardan so'ng chiqarishingiz mumkin. Siz baxtli bo'lishni xohlaysizmi? Oila a'zolaringizni baxtli bo'lishlari uchun hamma narsaga tayyormisiz? O'zingizni baxtli bo'lishga haqliman deb o'ylaysizmi? Biz baxtga eltuvchi yo'lni ko'rsatamiz. Biz bilan yuring. Guvohi bo'lganingizdek, odamlarni jalb qilish u qadar murakkab ish emas. Hayratlanarli tomoni Iyova shohidlarining barcha diniy adabiyotlari va jurnallari aynan inson psixologiyasini bo'ysundirish darajasida ishlanganligida. Masalan, Qo'riqchi minorasi jurnalida eng ko'p qo'llaniladigan so'zlar maxsus psixolingvistika dasturiga binoan salbiy ruhdagi so'zlar miqdori 22%, ijobiy ruhdagi so'zlar ham 22% ekanligi ma'lum bo'ldi. Bu esa insonlar uchun xavfli bo'lib, ruhiyatda tushkunlik, nafrat va loqaydlik tuyg'ularini avj oldirar ekan. Iyovachilarning manqurtiga aylanishi esa xuddi shu nuqtadan boshlanadi. O'sha paytda mart-aprel oylari edi, ob-havo sovuq. To'g'ridan-to'g'ri menga din haqida gapirmadi-da, dastlab ob-havoni sovishi, yog'ingarchilik haqida gapirishdi. Va o'sha paytdagi imtihonni o'ta olmaganim qandaydir muammolar bor edi menda. Ular o'zlarining dinlarini taklif qilishdi. Mana shunaqa Xudo senga yordam beradi. Ya'ni Xudoning ismi bu Iyovamish. Muqaddas kitob ta'limotlarida yozilishi bo'yicha. Ular dastlab menga Aldiyar hamda Leonid ismli bolalarni tanishtirishdi.
ya'ni rus bo'lsa ham o'zbek tilida gapirishga harakat qiladi. O'zbeklarga ancha qiziqadigan bola. Dastlab menda Muqaddas kitob ta'limotlari nomli o'sha kitoblardan ta'lim berishdi menga. Va sekin-asta menga ushbu dinni boshlang'ich ta'limotini berib borishdi. Rus tilida Leonid, o'zbek tilida Aldor ismli bola olib borishdi. Dastlab o'z xonadonimda o'tkazdi bu yig'ilishlarni, keyinchalik turli xildagi o'sha birodarlar deyiladi yoki opaxonlar deyiladi o'shalarning xonadoniga bizdan taklif qilib yig'ilishlarni o'tkazdi. Bundan tashqari turli xil xonadonlar yig'ilishi bo'lardi. O'sha Aldor Leonid ismli o'sha nimalar birodarimiz, sobiq birodarimiz har yakshanba kuni Chirchiq shahrida joylashgan Yegov shoxlari diniy tashkilot shoxlar zalida o'sha yig'ilgan pullar to'g'risida hisobot berib borardi. Dastlabki diniy bilimlar berilish paytida o'shani hayot olgan bilimimni hayotga tatbiq qilamanmi? Misol uchun oddiy bir o'zbeklarning milliy urf-odati dasturxon boshida fotiha tortish. Ataylab dasturxon boshiga o'tirg'izardi, qani fotiha tortibmi yo'q deb sinardi. Diniy tashkilotga borganda asosan o'zlarini ular sir saqlab yurishlari menga umuman yoqmadi. Yolg'on gapirishlari, bir gap ikkinchi gapiga to'g'ri kelmaydi. Hamda oddiy bir davlatda misol uchun yashaydigan odam o'sha davlatni o'sha bayrog'ini, madhiyasini eshitsa bir g'ururlanadigan narsalardan voz kechishga majbur qilgan. Hamda misol uchun o'zingiz sohangiz bo'yicha ishlay olmasligingiz. Ko'pchilik ego shoxlari nimasini tanishadigan bo'lsak, o'zini asosiy ishdan voz kechtiradi. To'g'ri yo'ldan adashgan Nodirning ego va shohidlari a'zoligidan qutulib, o'zi yashab turgan sog'lom muhitdagi jamiyatga qaytishi tom ma'nodagi baxti desak mubolag'a bo'lmaydi. Chunki ego va shohidlar safiga qo'shilgan inson oila a'zolarini ham o'z ortidan ergashtirishi kerak. O'z-o'zidan ma'lumki, oiladagi bunday murakkab vaziyat ko'p hollarda yakkalanib qolish bilan yakunlanadi. Masalaning ikkinchi tomoni esa kimda kim ego va shohidlarning qoidalarini buzsa yoki biron marta bo'lsa ham shubha ko'z bilan qarasa, shu zahotiyoq ego va shohidlar tashkiloti tomonidan jazo sifatida shohidlikdan chetlashtiriladi va bu haqda butun dunyo bo'ylab barcha vakolatxonalarga ma'lumot beriladi. Buning sababi o'z mamlakatda shohidlikdan chetlashtirilgan inson boshqa yurtda qaytadan tashkilotga a'zo bo'la olmasligi uchun. Natijada o'zining sog'lom muhitdan ajralgan va yugovachilarning tashkilotdan ham mahrum bo'lganlarning taqdiri ayrim hollarda o'z joniga suiqaslik bilan nuqta qo'yiladi. Men yugov shoxlari diniy tashkilot safida yurganimda men Ahmad ismli bir bolani tanirdim. U o'sha diniy tashkilot qonun qoidalarini noto'g'ri qabul qilganligi uchun o'sha yugov shoxlari e'tiqodchilar o'zini safidan chetlashtirildi. U bola bu jamiyatni o'rganganmi? Bizlar bilan yurishga o'sha Leonid Aldor bo'lsa men bilan yurishga o'rganganmi? U to'g'ri qabul qila olmadi buni. Ya'ni u jamiyatdan chetlashtirildi. Bola natijada ichkilikka, chekkilikka berildi. O'zini o'ldirish holatlarigacha olib bordi. Odatda bir dindosh odamlar bir-biriga yordam berish, to'g'ri odam hayotda adashishi mumkin, boshqa qilishi mumkin, lekin u jamiyatdan chetlashtirgan holati bu men to'g'ri qabul qila olmadim. U ham bir nima deydi? Ego shoxlar safidan chiqib ketishimga bu ham bu holatdan bir ta'sir qilgan. Ayni damda hay endi bunday voqealar kamdan-kam uchraydi. Ota-bobosining e'tiqodini kim ham o'zgartirardi deb aytishingiz mumkin. Biroq holat siz o'ylaganchalik emas. Ichki ishlar idoralariga fuqarolardan ego shoxlar diniy tashkiloti a'zolarining olib borayotgan missionerlik harakati bo'yicha shikoyatlar tushmoqda. Arizalarni o'rganish natijasida yegovachilar odamlar orasida tashkilot g'oyalarini ommalashtirish va diniy adabiyotlarni targ'ib qilish bilan shug'ullanayotganligi aniqlanmoqda. Xususan, so'nggi 5 yil davomida respublikamiz hududida tarqatilishi ko'zda tutilgan yegov shoxlari diniy tashkilotiga tegishli 200 mingdan ortiq adabiyotlar musodara qilindi. Ta'kidlash lozimki, shikoyatlarning aksariyati yegovachilarning xonadonlarida o'tkazilayotgan noqonuniy diniy yig'ilishlari bilan bog'liq. Jumladan, so'nggi tushgan shikoyat bo'yicha o'tkazilgan tezkor tadbir natijasida Sergeli tumanidagi Nurohunovlar xonadonidagi yegov shoxlarining noqonuniy diniy yig'ilishi fosh etildi. Mazkur yig'ilishda 6 nafar fuqaro ishtirok etib, 2 nafar Qozog'iston Respublikasi fuqarolari. Tadbir davomida ularning katta miqdordagi diniy adabiyotlarini yurtimizga aylanma yo'llar orqali olib kirganligi ma'lum bo'ldi. Holat bo'yicha tegishli hujjatlar rasmiylashtirilib, Sergeli tuman sudiga taqdim qilindi va sud qaroriga binoan har bir yig'ilish ishtirokchisidan 5 million so'm miqdorida jarima puli undirildi.
Jarima puli undirilgan Qozog'iston fuqarolari qonunda ko'rsatilgan tartibda o'z yurtlariga qaytarib yuborildi. Ularning yurtimizga tashrifi ham tasodifiy emas albatta. Qozog'istonning Yesik shahrida O'rta Osiyo bo'yicha Yegova shoxlarining markaziy vakolatxonasi faoliyat yuritadi. O'z o'rnida markaz tomonidan 1 yil davomida 3 marotaba maxsus kongresslar uyushtiriladi. E'tiboringizni ushbu ma'lumotga qaratmoqchimiz. Kongresslar bir vaqtning o'zida 2 shaharda, ya'ni rus va boshqa millat vakillari uchun Taraz shahrida, o'zbeklar uchun esa Shimkent shahrida amalga oshiriladi. Har ikki shaharlar ham Qozog'iston Respublikasining janubiy qismida bo'lib, O'zbekistonga yaqin hududda joylashgan. Bu bilan ular yurtimizdagi Yegova shoxlarining kongressda ishtirok etishlariga qulaylik yaratishni maqsad qilgan. Kongressda misol uchun yilida taxminan 3 marta bo'ladi. Urug' qadash oyi bu bahor oyida. Ya'ni Yegova shoxlar diniy tashkilot xodimlari asosiy nima deydi, vazifalarni olib missionerlik qilishadi, missionerlik faoliyat bilan shug'ullanishadi, e'tiqodchilarini, o'zini safdoshlarini ko'paytiradi, kuz oylariga borib buning hisobotini beradi. Bunda Amerika Qo'shma Shtatlarida joylashgan o'sha yerdagi vakillar kelib ishtirok etishadi, hisobotlarni tinglashadi bularni. Va mart oyidan kuz oyigacha bo'lgan oraliqda cho'qintirish marosimida cho'qintirilgan e'tiqodchilar sonini hisoblab borishadi. Nodirning Yegova shohidlari safiga qo'shilib, ularning puch g'oyalariga ishonishi bejiz emas. Siz ko'rib turgan tasvir yashirin kamera orqali yozib olingan bo'lib, chapda Rajnov Leonid va o'ngda Ramazonov Aziyarlar o'z o'ljalarini shohidlikka da'vat qilishmoqda. Bu tasvir orqali shohidlarning insonlarni yakka tartibda o'z saflariga qay tarzda jalb qilish uslubiga guvoh bo'lishingiz mumkin. Сахаровой занимался в Таркентский район. Mm-hmm. Это там изучение что. А у него Огани, да? Да, да. Друзья, тусты. Все ваххабисты. Ваххабисты. Бастанлыкские правы были же ваххабисты восстали. Бастанлык слышал? Да, да, да. Бастанлык. Да. Что, да, там всех его подельников расстреляли. Там же их ловили. Mm-hmm. Он отсидел, вышел, он один живой остался. Mm-hmm. И мы с ним занимались. Хайрулло. Да, Хайрулло. Когда я ему 1 марта приехал с Ташкента, он заплакал. Он, да, он говорит, я хорошо, что говорит, Ташкента в Борту. Я не Ташкента. Он говорит, Бердамый был. Бердамый. 100%. Он так пацан, Бердамый. Через месяц он Курбан Хай в Борту, Байрам. Мечети же там собрались, он пришел, обличать всех стал. А в Паркенте там же вообще масляки, Женя. Он стал этого мула там, молодого, он обличать стал. Говорит, кубом вообще, это же сейчас нужно семьи Бенвес какая-то, нужно им уделять, да, деньги пришли, я говорю, твое, его с уважением всегда вопрос. Деньги пришли, какую хоть одну семью здесь покажи, которую ты уделил, давай. Вот все на площади говорят, вы мне там, я христианин стал там тоже. Вот я здесь стою, за себя ответить, в состоянии, я сидел за ислам. Я тебе говорю, ты говорит, обучаешь здесь, хоть одну семью покажи, которые деньги тебе пришли, чтобы им распределить. И говорю, а он точно это знает. Кому ты здесь распределил, то есть вы все. И я к нему приезжаю, вот это, хороший, я вот там не надо. Не доживешь, говорю, не доживешь. Самое главное, понял, что истинного свидетеля его, его истинного. Он в Ятингур на втором, третьем. Исо Масих, царь, Худан Иоглы. Конкретно, знаешь, узбеки, которые вот как Атабей, сразу все четко. Егова, конкретно, имя есть, все четко. Rajnov Leonidning so'zlaridan u notiqlik malakasini jazoni o'tash koloniyalarda oshirganligi kundek ravshan. Mana shu jihatdan ham Yegova shohidlari safida qanday insonlar borligini tushunish qiyin emas. Hatto sobiq mahkum Leonid va sobiq vahobiy oqimining vakili Xayrullo ham Yegova shohidlari diniy tashkilotida o'zlarini erkin his qilishmoqda. Angren kompyuter xizmatlari va ta'mirlash ishlari faoliyati bilan shug'ullanadigan mana bu markazda Igor ismli yigit o'z atrofiga kompyuter programmalarini o'rgatish niyatida bir guruh o'smir yoshlarni to'playdi. Aslida maqsadi o'smir yoshlarni Yegova shohidlari safiga qo'shish bo'lgan Igor niyatiga erishdi ham. Har bir o'zbek oilasida ovqat yeb bo'lgandan keyin osh yeb o'tirgandik,
osh yeb bo'lgandan keyin omin qilishimiz kerak hammamiz. Omin qildik. Bolalarim omin qilishdan bosh tortdi. Omin qilmagandan keyin shu 10-yil 17-dekabrlar edi. O'shandan boshlab onasiga borib tushuntirdim. Nega bu ishni qilding? Ular o'zlari tanladi, men emas degan gaplar bilan bola hech qachon o'zi tanlay olmaydi bu narsani. Buni kimdir qayqadir boshqarish kerak. O'zim o'g'lim hisobida oladigan bo'lsam, men kompyuter o'rgansin deb bir ustoziga bergandim. O'sha yerdan Svidetelego targ'ibot ishlarini olib borayotgan sektant Igor o'sha o'g'limni besplatno o'rgataman deb turib, o'shaqa tortib olgan. Bugun bu oilaning taqdiri barchamizni befarq qoldirmasligi aniq. Chunki jamiyatning ertangi kuni va kelajagi yoshlar qo'lida ekan, bunday noxushlikka albatta shunchaki qarab tura olmaymiz. Yego va shohidlari safiga yoshlarni da'vat qilish bilan qonunni buzganligi uchun ma'muriy jazo olib, boshqa bunday qilmaslik haqida qasam ichgan Igorning pushaymonligiga negadir ishonmadik. Bizda shunday ma'lumot bor. Igor bu yerda bolalarga kompyuter programmalari bilan birga diniy adabiyotlarni ham o'rgatgan ekan. Bu haqda nima deya olasiz? Bilmadim, bunaqa narsaga ko'zim tushmagan. Diniy adabiyotlarni qanday paydo bo'lganini ham bilmaysiz-a? Yo'q, bilmayman. Bu kompyuterda hamma ishlaydi. Hozirgina Igor va shohidlarga tegishli diniy adabiyotlar va ma'lumotlar yana Igorning kompyuterdan topildi. Garchi bular o'chirib tashlangan bo'lsa ham, bunga nima deysiz? Bilmadim, birinchi marta ko'rib turibman. Bunga umuman aloqangiz yo'qmi? Men bu kompyuterda ishlamayman. Kim ishlaydi bu kompyuterda? Bizda programmistlar bor, kompyuterda ishlaydigan. Men nashr qilish texnikalari bilan shug'ullanaman. Aynan kim ishlashini ayta olasizmi? Bizda Igor bor va mana bu yigit Kirill. Kompyuter ta'mirlash bilan shug'ullanadi. Unda keling Kirilldan so'rab ko'ramiz. Kirill, aytingchi, Igor va shohidlarga tegishli ma'lumotlar, adabiyotlar o'chirib tashlangan bo'lsa, ular qayerdan paydo bo'ldi? Bilmadim, balki kompyuterni ma'lumotlardan tozalayotgan paytda o'tkazib yuborgandirmiz. Programmist bo'lsangiz, qanday qilib oddiygina hujjat ko'rinishidagi ma'lumotlarni kompyuterdan o'chirayotib o'tkazib yuborishingiz mumkin? Bu oddiy narsa, ishimiz juda ko'p. To'g'risini aytsam, bunga vaqtimiz bo'lmadi. Taxminan qaradik, o'chirdik. Ko'rib turganingizdek, Ego va shohidlar haqidagi elektron adabiyotlar Igorning ish kompyuterida yana jamlanishni boshlabdi. Holat bo'yicha huquqni muhofaza qiluvchi xodimlar tomonidan Igor Galyuga ma'muriy javobgarlikka tortildi. Kompyuter markazining faoliyat huquqini beruvchi litsenziyasi esa bekor qilindi. ...1992 yili tibbiyot fanlari doktori Jerry Bergman, Yego va shohidlari va ruhiy salomatlik muammolari kitobida Yegovachilarning qat'iy amal qiladigan 63 ta eng asosiy taqiqlar ro'yxatini tuzib chiqdi. Keling, ularning bir qanchasi bilan tanishib chiqamiz. Masalan, Yegovachilar ta'limotiga binoan davlat ramzlariga hurmat bajo keltirish, milliy va boshqa bayramlarni nishonlash mumkin emas. Hatto tug'ilgan kunni bayram qilish ham man etiladi. Saylovlarda ishtirok etish, baliq ovlash, sport bilan shug'ullanish, qo'shni bilan do'st bo'lish va donorlik xizmatidan foydalanishga ham to'sqinlik qilishadi. Shu qatorda harbiy xizmatni o'tashga ham ruxsat berilmaydi. Darhaqiqat, o'z manfaatlarini oila va yurt tinchligidan ham ustun qo'yadigan ego va shohidlari uchun harbiy xizmatning nima keragi bor? Bizda shunday holatlar uchrab turibdiki. Mana masalan, hozir qidiruvda bo'lgan chaqiriluvchi 1990-yilda tug'ilgan Mirvaliyev Abdulhamid Jabborovich. U harbiy xizmatga chaqirilgan, ammo o'z vaqtida kelib mudofaa ishlari bo'limiga uchrashmadi. Ushbu holat bo'yicha uning onasi tushuntirish xati yozib bergan va o'g'li pul ishlash maqsadida Qozog'iston Respublikasiga ketganligini, ammo 2010-yilning 1-fevraligacha albatta qaytib kelib mudofaa ishlari bo'limiga uchrashishini ma'lum qilgan. Fuqaro Mirvaliyev chindan ham ko'rsatilgan sanada bo'limga kelib, tibbiy ko'rikdan o'tdi, biroq harbiy xizmatga borishdan bosh tortdi. Sababini esa o'z arizasida shunday izohlamoqda. Men O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlarida xizmat qilishdan bosh tortaman, chunki men Ego va shohidi vakiliman. Mening diniy e'tiqodim qo'limga qurol olishga, jang sirlarini o'rganishga va bu sohani moliyalashtirishga ruxsat bermaydi. Mirvaliyev o'z arizasiga quyidagi ma'lumotnomani ilova qilmoqda. Ushbu ma'lumotnoma egasi ko'rsatilgan manzilda istiqomat qiluvchi 1990-yilda tug'ilgan Mirvaliyev Abdulhamid Jabborov
Yuborovich haqiqatan ham Ego va shohidlari diniy tashkilotining a'zosi hisoblanib, Ego va shohidi sifatida cho'qintirilgan va diniy rutbaga ega bo'lgan. Ma'lumotnoma Toshkent shahri Mirobod tumani mudofaa ishlari bo'limiga taqdim etish uchun berildi. Boshqaruv qo'mitasi raisi qandaydir Bekjon deb yozilgan. Tashkilotning rasmiy boshqaruvi Qozog'iston Respublikasining Olmaota shahrida joylashganligi ham qayd etilgan. Biz ish faoliyatimiz davomida bunday holatlarga bir necha bor duch kelmoqdamiz. Ya'ni o'zlarini Ego va shohidlari deb nomlayotgan va O'zbekiston qurolli kuchlarida xizmat qilishdan bosh tortayotgan 3-4 ta shunaqa miyasi chalg'igan fuqarolarni yana misol qilib keltirish mumkin. Bu harbiy xizmatga chaqiriluvchini Ego va shohidi ekanligini tasdiqlovchi yagona hujjatdir. Unda ko'rsatilishi bo'yicha u Toshkent shahri Mirobod tumani mudofaa ishlari bo'limiga Qozog'iston Respublikasidan yuborilgan. Aslida esa Toshkent shahri Yakkasaroy tumanidagi mana bu uyga ana shunday hujjatlarning muhr va imzo qo'yilgan soxta blankalar yetkazilgan. Soxta hujjat blankalaridan esa har qanday inson qaysi din vakili bo'lishidan qat'iy nazar foydalanishi mumkin. Bu O'zbekiston Respublikasi qonunlariga zid harakatdir. Mavzuga qaytsak, aytib o'tilganidek, Ego va shohidlarning taqiqlaridan biri donorlik xizmatidan foydalanmaslik. Bu borada ham ularning o'z hujjatlari mavjud. Ushbu hujjat, agar buni hujjat deb atash mumkin bo'lsa, har qanday holatda ham uning egasi qon quydirishdan bosh tortishi haqida ma'lum qiladi. Shuningdek, unga hujjat egasining imzosidan tashqari guvoh sifatida yana 2 kishining imzosi qo'yilishi kerak. Hujjatning ikkinchi nusxasi o'sha odamning o'zida saqlanadi. Agar shoshilinch tibbiy yordam sifatida unga qon quyish kerak bo'lib qolsa, u mana shu hujjatni, ya'ni tilxatni ko'rsatib, qon quydirishdan bosh tortadi. Bu bilan u o'z sog'ligiga, hatto hayotiga xavf tug'diradi. Masalan, yaqinda shunday holat bo'ldiki, shifoxonamizga og'ir ahvoldagi bemorni olib kelishdi. Davolash uchun unga qon quyish shart edi. Lekin u qon quydirishga mutlaqo rozilik bildirmadi. Bizning muolajamiz esa qon quyish bilan chambarchas bog'liq. Keyin ma'lum bo'lishicha, u Ego va shohidlari diniy tashkilotining a'zosi ekan. Bemor shifoxonamizda davolanishdan bosh tortib ketib qoldi. Ko'p o'tmay u vafot etdi. Bir necha yil oldin ham xuddi shunday vaziyatga duch kelganmiz. O'shanda bemorga qon quyishimizga uning qarindoshlari qarshilik bildirishgan. Natijada uning taqdiri ham ayanchli yakunlangan. Ma'lumot o'rnida shuni aytish kerakki, Egovachilarning aksariyati Ego va shohidlari ta'limoti natijasida oddiy insonlarga nisbatan 10 barobar ko'proq shizofreniya, tushkunlik va boshqa ko'plab ruhiy kasalliklarga duchor bo'lar ekan. Ego va shohidlar esa bu qoidalarni xristian dinining muqaddas kitobi bo'lgan Bibliyaning yangi tarjimasidan olganligini asos qilishmoqda. Yangi dunyoning tarjimasi deb nomlangan Bibliyaning muqobil varianti esa Egovachilar uchun moslashtirilganligi kundek ravshan. Masalan, Ego va so'zi Xudoning ismlaridan biri bo'lib, Injilning 5000 ga yaqin qadimgi diniy qo'lyozmalarida umuman uchramaydi. Bibliyada esa atigi 3 marotaba keladi. Yangi tarjimada esa bu so'z Egovachilarga maqbul bo'lgan istalgan sahifalarga qo'yib chiqilgan. Ularning bu urinishini ta'limotining haqqoniy ekanligini isbotlashga bo'lgan harakat deb atash kerakmi yoki xristian dinining muqaddas kitobiga bo'lgan hurmatsizlikmi? Injil, ya'ni muqaddas Bibliya kitobi azal-azaldan daxlsiz bo'lib kelgan. Bibliyaga biror o'zgartirish yoki qo'shimchalar kiritish yoxud uning qaysidir qismini olib tashlash mumkin emas. Hatto qadimda Bibliya matnlarini asl holatda saqlashni o'rgatuvchi maxsus maktablar ham tashkil etilgan. Ego va shohidlari esa Bibliyaning asl holatini o'rganishga ojiz bo'lganliklari uchun ham unga o'zlaricha o'zgartirishlar kiritishgan. Ular muqaddas kitobning ba'zi bo'limlarini boshdan oxirgacha qo'pol ravishda buzib ko'rsatishgan, qaysidir qismlariga qo'shimchalar kiritishgan, hatto ba'zi joylarni olib tashlashgan. Ular buni juda ustalik bilan amalga oshirishsa-da, lekin qo'pol xatolarga yo'l qo'yganliklari yaqqol sezilib turadi. Shuningdek, Ego va shohidlari Xudoga ism berish kerak deb hisoblashadi. Ya'ni ularning fikricha, agar odamni "ey odam" deb chaqirilsa, u xafa bo'ladi. Shuning uchun ham odamning ismini aytib chaqirishadi. Xuddi shu kabi, agar Xudoga "ey Xudo" deb murojaat qilinsa, Xudo xafa bo'larmish. Shu bois, Xudoning ham ismi sharifi bo'lishi kerak emish. Xuddi Ivan Ivanovich, Pyotr Petrovich degandek. Bu bilan Egovachilar Xudoni ilohiy tarzda emas, balki moddiy qabul qilishga undashmoqda. Ya'ni Xudo biror narsadan xafa bo'lishi mumkin bo'lgan injiq tabiat odamga tenglashtirilyapti. Mana shu holatning o'zi ham Ego va shohidlari Xudoning siymosini qanchalar kamsitayotganligi, buzib ko'rsatayotganligidan dalolat beradi. Har qanday dinda yolg'on gapirish qat'iy qoralanadi.
o'ylab qarasangiz, Yegova shohidlarining ta'limoti yolg'on nazariyasi asosiga qurilganligining guvohi bo'lasiz. Bu borada qator dalillar mavjud. Masalan, Yegova shohidlari ta'limotga asos solgan Charles Russellning o'zi 1913-yili yolg'on gapirganligi, tabir joiz bo'lsa moliyaviy firibgarligi uchun 2 marotaba sudlangan edi. Yoki bo'lmasam, Yegovichlar nashri hisoblangan Qo'riqchi minorasi jurnalining 1874-yildan 1975-yilga qadar 10 marotaba qiyomat qoyimning sodir bo'lishini shakkoklarcha e'lon qilishgani va bu chopchaklar esa har safar safsada ekanligi isbotlansa-da, ular bundan uyalishmagan ham. Yegova guvohlari tashkil topgandan beri bir necha barobar qiyomat qoyimni e'lon qilishdi. Buni e'lon qilishdan maqsad nima? Bu cheksiz mablag' yig'ib olishni omili hisoblanadi. Masalan qarang, falonchi chislo kuni falonchi oyida qiyomat qoyim deb e'lon qilinyapti. Diniy rahnomasini aytgan ularga qonun. Xo'p, aytadi. Xo'p, falonchi, seni ikkita mashinang bor, uying bor, falonchi kun qiyomat qoyim bo'lyapti. Nima kerak bor senga? Bor, mashinangni sot, uy-joyingni sotgin, u sotib topshiradi. Uy-joy yo'mi? Pansionatga kim marhamat. Bunaqangi qiyomat qoyimdan nechtasi o'tdi? Birortasi bo'lgani yo'q, chunki qiyomat qoyim qachon bo'lishligini faqat Xudo biladi. Yegova shohidlarining faoliyatini atroflicha o'rganar ekanmiz, ularning ta'limoti iqtisodiy piramidani qurish maqsadida o'ylab topilganligiga amin bo'ldik. Xususan, Yegova shohidlarining Qo'riqchi minorasi jurnali dunyo bo'yicha 188 tilda har 15 kunda 42 milliondan ortiq tirajda nashr qilinar ekan. E'tiborlisi, jurnalni sotib olish shohidlikning maqomini belgilab berganligi uchun ham bir oilaga bir jurnal emas, balki oilaning har bir a'zosi sotib olishi kerak. Hatto bolalarga ham alohida tartibda xarid qilinadi. Mabodo nashr qilingan tirajning barchasi sotilmasa, jurnalni ikkinchi marta sotib olishga Yegova shohidlari tomonidan buyruq beriladi. Go'yoki Xudo oldidagi e'tiqodining mustahkamligi jurnalni ikkinchi bor sotib olish bilan izohlanadi. Endi Qo'riqchi minorasi jurnalining ortidan keladigan daromadni o'zingiz hisob-kitob qilib olavering. Bu borada ularning Uyg'oninglar, Bizning shohxona xizmatimiz kabi nashrlari ham mana shu piramidaga xizmat qiladi. 2006-yildan boshlab Sankt-Peterburgning Solnichniy shaharchasida Qo'riqchi minorasi jurnali o'zbek tiliga o'girilib nashr qilina boshlanishi O'zbekiston fuqarolari uchun mo'jallanganligidan dalolat beradi. Davlat bojxona qo'mitasi va uning hududiy boshqarmalari tomonidan tegishli ishlar amalga oshirilmoqda. Tahlillarga qarasak, asosan olib kirilayotgan adabiyotlar O'zbekiston Respublikasi hududiga Yevropa davlatlaridan, qo'shni Qozog'iston davlatidan, Qirg'iziston davlatidan, Toshkent viloyati hududi orqali, chegaralar orqali, bojxona bayonnomasida qayd etilmasdan, inspektorlarning og'zaki so'rovida ko'rsatilmagan holda bekitib olib kirilmoqda. Bu holatda olib borilgan tadbirlar natijasida mana joriy yilning 6 oy davomida bunday adabiyotlarni 167 ta holat aniqlanib, jami 3999 ta nashr adabiyotlar olindi. Ularning aksariyat qismi Yegova shohidlari diniy tashkilotiga taalluqli bo'lib, mana o'zingizlar ham ko'rishingiz mumkin. Yegovachilarning yana bir kirdikorlari bizni hayratga soldi. Ular o'z safiga qo'shilgan har bir a'zosining ong shuriga xayr ehson qilsangiz, faqat Yegova shohidlari tashkilotiga ehson qiling. Aks holda shohidlikdan chetlashtirilasiz deya eng makkor g'oyasini singdiradi. Natijada safga qo'shilganlar o'z mol-mulklarini Yegova shohidlari tashkiloti uchun xatlab beradi. Bizning ko'p qavatli uyimizda ham xuddi shunday ikkita oila bor. Ulardan biri Vera Mikhailovna. U vafot etgandan keyin o'z uyini Yegova shohidlarining katta yetakchisiga qoldirdi. Hozir u odam uyni ijaraga berib pul ishlayapti. Vaholanki Vera Mikhailovnani o'z tug'ishgan akasi, jiyani, hatto kelini ham bor. Uyini o'sha yaqinlarga qoldirishning o'rniga Yegova shohidlarga qoldirdi. Qiziq bir savol tug'iladi. Shuncha daromad manbalarining bari qayerga ketyapti? Javobni esa ushbu tezkor tasvir orqali olishimiz mumkin. Bu hovli Toshkent shahrida ro'yxatdan o'tmagan Yegova shohidlarining vakolatxonasi rahbari Sergey Artushkovga tegishli. Ha, Yegovaning yerdagi soyasiman deganlar rostdan ham o'tkinchi hayotda yaxshi yashashni uddasidan chiqibdi.
ularning yaxshi yashashlari uchun esa o'z uyini meros qilib qoldirayotgan ishonuvchan keksalar, xayr-ehson qilayotgan adashgan oilalar va oylik maoshlarni berayotgan manqurtga aylangan yoshlar xizmat qilmoqda. Aytish kerakki, bu yerda Ego va shohidlarning xorijdan tashrif buyuradigan mehmonlar ishtirokidagi diniy yig'ilishlar ham o'tkazilgan. Xususan o'tgan yillar mobaynida Ego va shohidlarning bosh qarorgohidan tashkilotning yuridik ishlar bo'yicha bosh maslahatchisi o'rinbosari Gregory Olds tashrif buyurib, Egovachilarning turli ko'rinishdagi qonunga zid holatlarga qaramasdan yurtimizning barcha viloyatlarida Ego va shohidlarning vakolatxonalarini ochish masalasini ko'targan. Bu esa ro'yxatdan o'tmagan Ego va shohidlarning yana bir guruh yetakchisi iste'fodagi polkovnik Rustam Qodirovning xonadoni. U ancha vaqtdan beri katta miqdordagi Ego va shohidlarga tegishli bo'lgan taqiqlangan diniy adabiyotlarni yurtimizga olib kirib, o'z uyida saqlagan. Shuningdek, ularni muntazam ravishda tarqatish bilan ham band bo'lgan. Bundan hatto hech kim shubhalanmagan ham. Nima uchun ham shubhalanasiz? Axir xalq tinchligi yo'ldagi oliy janob kasbida mehnat qilgan bo'lsa, qolaversa, harbiy shaharchada yashasa. Aslida esa Rustam Qodirov davlatimiz va xalqimiz ishonchini suiiste'mol qilib, Ego va shohidlarning noqonuniy faoliyati bilan shug'ullangan. Tekshirish davomida uning uyidan portlovchi shashka va uni tayyorlash uchun ishlatiladigan moddalar ham topilgan. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 248-moddasiga binoan ish qo'zg'atilib, Rustam Qodirov javobgarlikka tortildi. Yegovachilar ta'limotida har bir shohidga sen qo'riqchi minorasining eng qadrli insonisan. Seni Yegovaning o'zi tanladi deya uqtirib borishadi. Biroq shohidning vafot etishi bilan tashkilot a'zolari undan yuz o'giradi. Buning sababi u endi Yegova shohidlarga naf keltirmaydi. Aksincha, dafn marosimlarini tashkil etish uchun iqtisodiy zarar keltirishi mumkin. Oqibatda esa vafot etgan shohid qachonlardir Ego va shohidlarga beminnat xizmat qilish uchun yuz o'girgan oila a'zolari uchungina qadrli bo'ladi xolos. Dilshod Ahmedovning vafoti bilan bog'liq tafsilotlar fikrimizni tasdiqlaydi. U hayotligida Ego va shohidlarga sidqidildan xizmat qildi. Vafotidan so'ng esa barcha mehnatlari evaziga uni tanimasliklarini ta'kidlashdi. Bizning filialga 2011-yil 29-iyul kuni Osiyo millatiga mansub noma'lum jasad keltirildi. Jasadni o'rganish natijasida bosh miya jarohati bilan vafot etganligi ma'lum bo'ldi. Uning yonida esa Ego va shohidlari diniy tashkilotiga a'zo ekanligi to'g'risidagi ma'lumotnoma bo'lib, unda qon quyish va odamlarga qon berish mumkin emasligi yozilgan. Shuningdek, bir qancha insonlarning ismi-sharifi bilan telefon raqamlari ham ko'rsatilgan edi. Biz ularga jasad haqida xabar berish niyatida qo'ng'iroq qilganimizda, dastlab bu insonni tanigan bo'lsalarda, biroq vafot etganini eshitib, negadir tanimasliklarini aytib, go'shakni qo'yib qo'ydi. Shundan so'ng jasad davlat hisobidan dafn etildi. Ego va shohidlarning vafotidan so'ng dafn etishda ham qator muammolar kelib chiqmoqda. Masalan, Ego va shohidlarni hech bir din tan olmaganligi uchun dafn etish marosimlari qaysi urf-odatlar bo'yicha amalga oshirilishi mumkindir. Ikkinchidan, mayitni qayerga dafn etish ham so'roqligicha qolmoqda. Sen meni aldab ketgan ekansan. Axir bu ayol musulmonchilikdan chiqqan ekan-ku. Bu mayitga bu yerda joyi yo'q, bilib qo'y. Qani, olib ketinglar. Egovachilarni esa vafot etgan shohidning taqdiri umuman qiziqtirmaydi. Ego va shohidlar uchun iqtisodiy manfaatdorlik doimo birlamchi hisoblanadi. Oddiy misol, 1980-yillarda Meksikada diniy tashkilotlarning yer sotib olish huquqi bo'lmagan. Shuning uchun ham Ego va shohidlari bu mamlakatda madaniyat markazi sifatida ro'yxatdan o'tgan. Egovachilarning bosh qarorgohi esa Meksikadagi bu tarzdagi faoliyatni qo'llab-quvvatlaydi. Garchi ular diniy tashkilot sifatida o'z rasm-rusumlarini o'tkaza olmasalar ham, biroq ko'chmas mulk egasi bo'lishgani ayni muddaodir. Faqatgina 1989-yili Meksika konstitutsiyasiga o'zgartishlar kiritilgandan so'ng, Ego va shohidlari shu zahotiyoq diniy tashkilot sifatida ro'yxatdan o'tgan. Mana bu ayol 3 nafar farzandning onasi. Iymoni suslikdanmi yoki yaqinlarining loqaydligidanmi, Ego va shohidlari safiga qo'shildi-yu, bolalarining yetim qolishiga bir baxya qoldi. Shu birinchi marta Gulchehrapa degan ayol kishi mana shu Ego va svedetel bo'lishga kitoblar o'qib, safliga qo'shilishga chaqirishgan edi. Kitoblar berishgan, o'qigan shuni boshlanib turgan, o'rganib turgan deb. Bu dinga kirgandan keyin ota-onadan, oiladan, mol-dunyo, farzand hammasidan
uzoqda bo'lib, iloji bo'lsa shular bilan birga qayerga borsa o'sha yerga borib, boylikdan o'tkinchi dunyoda shulardan uzoqda bo'lgan ishga qo'rqitishdi. Bu yo'ldan qaytsang yomon bo'ladi o'zingga. 2-3 marta o'g'lim yo'qolib qoldi. Men bilmadim, bilami yo'qmi. Mash jiyanim aytdi. Kim kelib so'rasa ham bizani aytmaydi deshti. Endi men kelib qo'shilmaganimdan keyin ibodat qilmay qo'ydim, o'qimay qo'ydim. Kitoblar berib turardi har haftada yangi chiqqan. Qo'shilmaganimdan keyin men bordi keldim o'zib qo'yishdi. Sovuq munosabatda bo'lishdi hammalik. Qaytanga chiqqanimdan keyin tinch yuribman. Aqli bo'lsa iloji bo'lsa bu yo'lga kirish kerak emas. Tinch, xotirjam hayotga yetmaydi. Aqlim o'shanda bo'lganida men bu yo'lni tanlamasdim. Ming afsuski, ta'limotning yo'lidan qaytmaganlar ham bor. Toshkent shahri Mirzo Ulug'bek tumanida istiqomat qiluvchi Zebo Raimqulova Yegova shohidlarining qo'lidagi qo'g'irchog'iga aylangan desak xato bo'lmaydi. Chunki yaqinlari, mahalla faollari uning missionerlik harakati va noqonuniy diniy yig'ilishlar o'tkazayotganini qonunga zid ekanligini aytishmasin, biroq buning foydasi bo'lmadi. Hatto farzandlar ham uni bu yo'ldan qaytara olmadi. Uning oilasi barbod bo'ldi, turmush o'rtog'i tashlab ketdi, to'rtta bolasi yetim qoldi. Keyin bilsak, u Yegovachi ekan. Aslida u avvaldan shu yo'lni tanlagan bo'lgan, bu yerga bejiz kelmagan. Oilasiga, bolalariga juda rahmimiz keladi. U ko'p yoshlarni yo'ldan urib boshini aylantiryapti. Bunaqalarni bir chaqirim naridan ham bilish mumkin. Ularning ko'rinishi ham qanaqadir aqldan ozganga o'xshaydi, xuddi zombi kabi. Oxir oqibatda shunaqa bo'ldiki, bu ayolni oilasi buzilib ketdi. Turmush o'rtog'i kelib, bunday ayol bilan yashashni istamasligini, farzandlarini ham shu ayol o'z ta'siriga olib zaharlayotganini gapirib berganda biz juda ham ichimiz achidi. Bu juda ham achinarli hol albatta. Lekin bundan tashqari yana bir ikkita ayollarni shu holat bo'yicha o'zini oqimiga tortganini guvohi bo'ldik, lekin ular qaynona qaynatalari erlari bilan suhbat o'tkazdik, shu ayollar bilan suhbat o'tkazdik, yosh ayollarni. Keyin bilsam, u oilalarga chuqurroq kirib, u oilalarni dardlari bilan tanishsam, bu ikkinchi ayol yolg'iz qolgan. Uzoqroq joydan kelin bo'lib tushgan, ota-onalari uzoqda ekan. O'shaning uchun qanaqadir qaynona kelin munosabatlari yaxshi bo'lmaganini orqasida u o'ziga qanaqadir hamdard izlagan. O'sha hamdardligi orqasida shu raqa oqimlarning ta'siriga tushib qolib, shu yo'lga kirib qolgan bu ayol. Lekin yaxshilab o'tirib, hamma tarafdan unga tushuntirib gapirganimizda u tushundi. Hozir bu yo'ldan qaytib, o'zini oilasi bilan, qaynona qaynatasi bilan birgalikda yaxshi yashab yuribdi. 1996-yilning fevral oyida Yevropa parlamenti 172 eng xavfli diniy harakatlar ro'yxatini e'lon qildi. Bu ro'yxatda esa Yegova shohidlari birinchi o'rinni egalladi. Buning hayron qolarli joyi yo'q, chunki Yegovachilar bugun butun bashariyatga o'z tahdidini ochiqchasiga namoyon qilmoqda. Yurtdoshlarimiz Yegova shohidlari haqida bilisharmikan? Ha, sekta. Qanaqa munosabatingiz? Yaxshi emas. Munosabatim yaxshi emas ularga nisbatan, chunki ular oilasidan ham hamma narsasidan kechib yuboradi deb eshitganman. Yegova shohidlari haqida eshitganmisiz? Yo'q. Я. Когда идешь, подбегают две бабушки, начинают что-то тебе какие-то журнальчики пропихивать. Для меня лично аферисты. Qalbaki ulanamiz. O'zini diniga da'vat qilishadi va o'zini diniga tortish uchun ular ko'pdan-ko'p usullardan foydalanadi. Eshitganmiz, Yegova shohidlari uchun nasroniy dinidagi nimalar bo'lib, oqimlar bo'lib, bular ham nasroniylar, bular ham tanamaydi. Masalan, bizda musulmon dinidagi shu oqimlar tanamaydi-ku. Nasroniylar o'zlari ham bu oqimni tanamaydi-da, ular yomon yo'lga nima qiladi? Qanaqa qarshi olasiz? Salbiy albatta. Ну, которые отнимают квартиры, там обманывают людей. Ну, вот это знаю. А как вы относитесь к таким людям? А как можно к этому относиться? Конечно, отрицательно. Ну, я считаю, что людей этих надо наказывать и истреблять. Ну, это просто промывание мозгов, надо немножечко думать, и все. Ну, наверное, родственникам надо прилагать усилия, а так, попав туда, трудно самому выбраться. Bir tomondan vatandoshlarimizning Yegova shohidlari haqida ma'lumotga ega ekanligi bizni xursand etsa, ikkinchi tomondan ayrim yurtdoshlarimizning ular haqida bilmasligi xavotirga qo'ymoqda.
Chunki farovon hayotimizga rahna solmoqchi bo'lgan tahdidlar oramizda yuribdi va qachondir kimnidir o'lcha qilishi haqiqat. Asrlar davomida meros bo'lib kelayotgan milliy urf-odatlarimizga, bebaho qadriyatlarimizga, ota-bobolarimizdan qolgan e'tiqodimizga bolta urmoqchi bo'lganlardan ogoh bo'lishlik insoniy burchimiz. O'z e'tiqodini almashtirgan ego va shohidlarga esa biroz mulohaza qilib ko'rishni maslahat berardik. Axir tinch, osoyishta hayotingiz o'rniga buzilgan oilangiz va qo'yningizga to'ldirilgan puch yong'oqlardan boshqa yana nima olyapsiz?